Sen yuragimning chashmasisin. Sen ko'zlarimning gavhar nurlari. Sening bahongni kim so'rasa de, baho umringning bahosiga teng. Usmon Nosir u haqiqat. Mani tushunchamda bu Usmon Nosir. U mani tog'am bo'lgancha aytayotganim yo'q. Endi men o'zim adabiyotshunos. O'zim endi qo'limdan kelgancha nima ijodkor ko'p o'rgandim, ko'p tarixni juda o'rgandim. Mana Vyshinskiy o'sha paytda hammani otishga hukm qilgan prokuror, bosh prokuror Vyshinskiyning kitoblarigacha bor. Hammasini o'qib, tanib, bilib nima qilganman. Usmon Nosir deganda men birinchi navbatda xayolimga shijoatli, o'sha qaynab turgan ijodkor keladi. Bu bugungi shoir uchun, men yozuvchi uchun, ijodkor uchun hamma narsa bo'lishi mumkin, agar shijoat bo'lmasa, mehnat bo'lmasa, o'zini hayot yo'lini, ijod vaqtini to'g'ri yo'lga qo'ya olmasa hech nima yoza olmaydi. Agar Usmon Nosirda shijoat bo'lmaganligida, agar shu tinimsiz yozmaganligida, o'ylaymanki, bugun o'sha erta mana shu erta nishonga tushmagan, boshqalar qatori 70-80 yil yashagan bo'lardi. U qisqa davr, shu qisqa davrda nimandir sezganday, nimandir bir ilg'aganday, bu har bir shoir yozuvchi ichidagi bir ichki tuyg'usiki, juda tezlik bilan ijod qildi va juda favqulodda bir iste'dodini ko'rsata oldi. Shu yil, demak, yilni boshida 10-fevralda prezidentimizni Usmon Nosir ijodiga bag'ishlangan farmonda boshlamoqchiman. Gapni rosti, men ko'p yozuvchi shoirlar haqimizda, estrada xonandalar haqida farmonlar chiqdi, lekin men bu darajada xursand bo'lgan farmonni eslolmayman o'zim uchun. Chunki men yoshligimdan Usmon Nosir ijodini sevganman. Uni juda qattiq hurmat qilib o'qib, shu boyagi yoshligimizda jinnilarcha o'sha jonman, o'sha qonman va o'sha shonman degan gaplar qilardi va Usmon Nosirga e'tiborsizlik har ozgina bir xijillik tug'dirardi. Mana shu farmon ayni muddao bo'ldi. Endi Usmon Nosir haqida ketganda, siz juda yaxshi bilasiz, demak, bizni shu 20-asrda birinchi choragida yashagan buyuk ziyolilarimiz taqdiri juda katta fojia bilan kechdi. Bunday fojiani endi jahonda boshqa fojia bo'lganmi yo'qmi tasavvur qilolmayman. To'g'ri, o'sha boshqa boyagi sobiq SSRda boshqa joylarda ham bo'lgandir u. Endi bizdagi millatni gullari, nima deydi, bir har bir bir xalqning daho yozuvchisi, shoiri bo'ladigan odamlar yoppasiga kallasi qilqilgan. Shulardan biri Usmon Nosir. Usmon Nosir qisqa davrda ijod qilgan. U 5 yillik umri davomida, ya'ni 33-uchinchi yildan 37-chi yilgacha bo'lgan davrda 5 ta she'riy to'plam chop etdi. Ular demak, Quyosh bilan suhbat, Safarbar satrlar, Traktor obod, Yurak va mehrim she'riy to'plamlari, bundan tashqari Narbota va Naqshon kabi dostonlarni yozgan, Atlas dramasi va boshqa dramatik asarlari ham bor, tarjimalari bor. Mana shular qisqa uning ijodiy faoliyatdan qolgan adabiy meros hisoblanadi. Usmon Nosir ijodini mustaqillik yillariga kelib boshqa ijodkorlar, Cho'lpon, Fitratlar kabi chuqur o'rganila boshladi. Mana ustozlarimizdan akademik Naim Karimov, Ibrohim G'ofurov ustozimiz, Qozoqboy yo'ldoshim Ibrohim Haqqulov kabi juda ko'plab adabiyotshunos olimlarimiz Usmon Nosir ijodining o'ziga xos jihatlarini mahorat bilan o'sha ilmiy asosda tahlil qilib berishganlar. Bulardan tashqari Usmon Nosir she'rlarining yangi nashrlari chop etildi. Nodira Rashidova ham Usmon Nosir ijodini jiyani bo'ladi. Usmon Nosir ijodini o'rganib, u vaqtdagi ma'lum bir xotiralarini chop ettirgan. Usmon Nosir 25 yasharligida adabiyotdan yulib olingan.
37 yıl kamakka ketken, şu bile ondan kiyingi icadı biz ayağda nime yazganını bilmeyemiz. Doğru, bazı bir gepler var, yani vali ilgileyemez, şunun için bizi vakti yapırmayın. Lekin şu hazırki Usman Nasır diyen simanı bizge kuskus kılıyorken, mamlakette prezidenti karar bağışlayan derecede sima bugün adam 25 yaşarı yigitin icadı. Tasavvur kılıyım. Kançalık katta küç bugün, bunu şimdi böyle diye. Bu vulkan bugün de bu adamın içinde, vulkan. Şimdi ben şu, oylayken ben, güdüküp şu akıda oyladım. Usman Nasır taktırı 1912 yılında Namangan'da doğdu. Ve 3 yaşında otasından yetim kalıyor. 3 yaşında. Otası, yani bu gaplarımı kardan bilezdiyse Nadira Opa, Nadira Rashidova'dan olgan faktlar boyunca. Usman Nasır'da otası Mehmet Hacı degen adam eken ve Nadira Rashidova'nı ataması boyunca ekstrasens bulgan adam dedi. Mehmet Hacı. Şuna kayın bir karamatlı adam oldu. Demek şu adamdan doğulgen Usman Nasır. Bu vafakitim hiç işten çıkarması gerek. Ben şu Nadir Apa ekstrasens diken de ben yüde köp narsalarını oylayıp çıktım. Usman Nasır da icadı ki kay kere olsa başkaca bir noktaya nazar bilen karay diken derecede gel. Demek hakiki otası Mehmet Hacı yüde katlı karamatlı şahs buluyor. 3 yaşında vafat etken kaynaydır keserlikten otası. Onası nihayet de çıraylı ayol bulgen. Ciddi güzel ayol bulgen. Şimdi viva bulup durgen de bu şey. Namangan da Nasır Hacı. Bu yani Usman Nasır'da o gayi otası. Nasır Hacı bu şey. Namangan'ı, onası Namangan'lı geken. Şunun için o ne okuyor. Onası Namangan'lı böyle. Şurada Nasır Hacı'nın ayolu Andijon zilzilasida halok bo'lgan ekan. Demak, u ham biva. Shunda aytibdi, o'ylamayman endi bundan keyin o'qimayman. Men bunday ayolni o'zim xotinimga yaxshi ko'rar edim. Bunday ayolni qayerdan topaman deganda, yo bir qarab ko'r, mana shu yerda, mana qo'shni hovlida. Shu bir ayol biva qoldi. Deb ko'rib, birdan o'qilib, ko'nglida bir his uyg'onib, shunga o'ylanganman, 3 yashar bolani, demak, u otalik qilgan, Nasır Hoji va hozir Usman Nasır degandagi Nasır demak, o'sha o'g'il otasining ismi. Agar ana bo'ladigan bo'lsa, agar otasi bo'lmaganda balki Usmon Muhammad yo Usmon Mamat degan bir shoirga ega bo'lardik biz. O'zbek shoiri, tarjimon, dramaturg Usmon Nasır 30-yillarning boshlarida yo'q. O'z dunyo qarashi orqali o'zbek she'riyatiga yangicha oqim olib kirib, unga o'z hissasini qo'shgan shoir sifatida tanilgan. Usmon Nasır o'sha chuqur ko'cha dahasida dunyoga kelgan, o'sha yerda voyaga yetgan. Bu otasi Mamat Xo'ja domla bo'lganlar. 20-chi asr o'zbek she'riyatida Usmon Nasırning alohida o'rni bor. Boisi so'zni his qilgan, uni turli ranglarda, ohanglarda ifodalashga e'tibor qilgan shoir yoshlikdan adabiyotga oshno bo'ldi. Uning tahsil olish davomida boshqa tillarga bo'lgan mehri, xususan rus tilini mustaqil o'rganishi, bu adabiyotga qiziqishi va o'zga tillar bilan solishtirish asnosida o'zbek tili nafosatini, adabiyotini tarannum etishga qiziqishi ortib boradi. Usmon Nasır 20-chi asr boshlaridagi adabiy jarayonda faol bo'ldi. U yosh bo'lsa-da, mana shu jarayonga o'zining hissasini qo'shish maqsadida vatan haqida, uning ozodligi haqida, o'zbek millatiga xos bo'lgan odob, axloq, ma'rifat masalalarini qamrab olishga ham alohida e'tibor qaratdi. Usmon Nasır ijodida shunday bir timsollar borki, ular bexosiyat uning shaxsiyatidan darak beradi. Usmon Nasır bog' tasvirida vatanni tasavvur qiladi. Uning ko'rkamligi, uning obodligi mana shu vatanning erkinligi edi. Vatanning ramnaqi edi. Usmon Nasır tahsili davomida albatta o'z ustida ishlagan, Moskvaga borgan, Moskvada bitta adabiyot emas, balki kino dramaturgiya sohalariga ham alohida qiziqqan. Uning qiziqishi faqat tahsil doirasida emas, balki mana shu mashhur kishilarning hayotiga, ijodiga bo'lgan mehridan, tajriba almashishdan bo'lsa kerak, juda ko'p jarayonlarni jonli ko'rishga muvaffaq bo'ladi. Shular asnosida keyinchalik Atlas dramasini yaratilishi, Zafar asarlarini yaratilishiga ham turtki bo'lgan bo'lsa ajab emas. Yoshligi Qo'qonda, bolalar uyida o'tgan.
Usmon boshlang'ich ta'limni maktabda olib, yangi uslubdagi internatda davom ettirgan. 1931-yildan boshlab Alisher Navoiy nomidagi Samarqand Davlat universitetining til va adabiyoti fakultetida Amin Umariy, Adham Hamdamlar bilan birgalikda tahsil oldi. Adabiyotga qo'ygan ilk qadamlari 1929-yilgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. O'ylaymanki, bugun Usmon Nosirni sotganlar Abdulla Qodiriyni sotganlar hech qachon vafot etmagan, ular o'tmagan. Ular o'tib ketdi, lekin ular o'tmagan. Ular jamiyatda singib ketgan. Bu iste'dodlarning asosiy dushmani men birinchi navbatda Sovet ittifoqi va mustamlaka tuzumi, o'sha Petrus agressiyasi emas faqat. Bu uni atrofidagi ijodkorlar, ya'ni o'zbeklar edi. Bu gapimga isbot olarak bir gapni aytishim mumkin. Men O'zbekiston Milliy kutubxonasida ishlab yurgan paytimda tasodifan bir qo'lyozma qo'limga tushib qoldi. Bu qo'lyozma Cho'lponning 1928-yilda chiqqan kichkinagina to'plami. O'sha to'plamda to'plam bir olam gardishi bilan kutubxonaga tushib qolgan. Aslida bu KGB idorasi uchun tayyorlangan sharhlarga to'la edi. O'sha sharhlarni, ya'ni iska arab grafikasida yozilgan she'rlarni o'zbek shoiri, yana bir o'zbek shoiri, Cho'lpon Usmon Nosir bilan birga ijod qilgan bir o'zbek shoiri KGB idorasiga sharhlab beradi. Ya'ni mana buni millatchiligini qarang, mana buning teskarichiligini qarang, mana buni yomon niyatlarini qarang. O'sha she'rlardagi har xil o'sha tuzumga qarshi, umuman adolatsizlikka qarshi yozgan har bir satr tagiga chizib oxirida xulosa beradi. Bu hech qachon o'ylamaganki, bu vaqt davr o'tishi bilan bu omma e'tiboriga chiqib ketishini. Ya'ni hech qachon tarixni ko'mib bo'lmaydi. Haqiqatni ham ko'mib bo'lmaydi va o'zidan bugun bu ochiq tarixiy bir fakt sifatida saqlanmoqda. Bu nafaqat tarixiy fakt, bu o'sha davr haqida xulosa chiqarishingizga yordam beradi. Usmon Nosir shaxsiyati haqida gap ketganda ko'pgina adabiyotshunoslarimiz ta'kidlagandek, yoki uning o'sha bilgan xotira Usmon Nosir bilan muloqotda bo'lganlarning xotiralarida ta'kidlanganidek, u adolatsizliklarga chiday olmaydigan, o'sha qo'rqmas, qaysar, ba'zan sarkash, shu bilan bir qatorda nihoyat darajada xotirasi kuchli bo'lgan ijodkor sifatida baholanadi. Agar uning she'riyatiga nazar tashlasak, o'sha adolatsiz, har qanday adolatsizlikka chiday olmaydigan ruh butun bir she'riyatidan izchil o'tganligini ko'ramiz. Masalan, yurak she'rining o'zida ham o'sha har qanday murosaga bormaydigan, o'sha kerak bo'lsa vatanni sevmasang yorul tamom degan bir xulosaga ega bo'lgan yurak, bu yurak obrazi haqida gap ketyapti. Bu yurak Usmon Nosirning qalbi. Mana shu qalb she'riyat bilan ashna bo'lgan, shuning uchun Usmon Nosir she'riyatining eng o'ziga xos bo'lgan xususiyati nima desak, juda katta bir hayotiy ishq borligini ko'ramiz. Yurak, sensan mening sozim. Tilimni nayga jur etding. Ko'zimga oyni berkitding. Yurak, sensan ishqibozim. Senga tor keldi bu ko'krak. Sevinching toshdi qirg'oqdan, tilim charchar ajab gohi seni tarjima qilmoqdan. Sen, ey sen, o'ynoqi dilbar, zafardan izla yoringni. To'lib qayna, toshib o'yna, tirikman kuyla boringni. Itoat et. Agar sendan vatan rozi emas bo'lsa, yoril, chaqmoqqa aylan sen. Yoril, mayli, tamom olsam. Usmon Nosir ijodida yurak tushunchasi. Yurak degani qalb degani. Mana shunga butun mehrini berish va ijodini ham mana shu yuragidagi eng asosiy bosh omil dard deb bilishni to'g'ri deb bilamiz. Uning o'sha yurak she'rida bir chiroyli jumlasi bor. U uni aytadiki, senga tor keldi bu ko'krak. Ko'krakda nima bor edi? Ko'krakda dard bor edi, armon bor edi, istirob bor edi. Uni hurligini, ozodligini istagan yurak doim yangilikka tashna edi. Usmon Nosir o'z davrini yangiliklarini tez qabul qila oladigan va o'zgalarga yuqtira oladigan shaxs edi. Usmon Nosirning mana shunday harakatlari, ulug'lar davrasidagi suhbatlarida bir narsani aytib o'tiladiki,
Cho'lpon bu yosh shoirdagi iste'dodni ilg'ab, u so'zni teran his qiladi, yangi obraz timsol yaratishga oshiqadi va timsollari zamirida ham o'zligini namoyon etishga muvaffaq bo'ladi deydi. Cho'lponning bu yuqori bahosi aytib o'tish kerak, hammaga ham berilmagan. Usmon Nosirning she'riyatiga qaralganda nafaqat o'zbek, balki Kavkaz xalqlari tabiatiga, madaniyatiga xos bo'lgan chizgilar, ular bilan umumiy mushtarak jihatlarini ham kuzatganini guvohi bo'lamiz. Usmon Nosir she'riyati boshqa o'ziga zamondosh bo'lgan shoirlardan farq qiluvchi o'ziga xos bo'lgan poetik ovoziga ega, obrazliligiga ega. U she'riyatga birinchi navbatda boshqalarda takrorlanmaydigan o'ziga xos bo'lgan poetik timsollarni olib kiradi. Masalan, yurak she'rida yurak sensan mening sozim, tilimni nayga jo'r etding degan misralarda yurakning timsoli sifatida soz nay kelyapti. Ma'lumki, soz ham nay ham bu insonning o'sha ruhiyatidagi, qalbidagi tuyg'ularni aks ettiruvchi musiqa o'ziga xos bo'lgan musiqiy ovozni beruvchi asboblar hisoblanadi. Demak, yurakning qalbidan otilib chiqayotgan tuyg'ularni aks ettiruvchi o'sha musiqa bu demak, shoirning qalbidan otilib chiqayotgan tuyg'ular bo'ladi. Mana shu tuyg'ularni ifodalash uchun shoir poetik obrazdan foydalanib, ya'ni ramziy ma'noda, demak, yurakni sozga va nayga nima qilyapti. Bundan tashqari, Usmon Nosir she'riyatida ishq bilan bir qatorda dard degan tushuncha bor. Dardimsanki she'rim yashasin dedi. Demak, mana shu ishqning asosida yotadigan hodisa ham o'zi dard. Dard bo'lmasa ishq bo'lmaydi. Usmon Nosirda shunaqayin bir junun, junun deyish mumkin. Bu jununni ham men osmondan olganim yo'q. Masalan, mashhur yana she'rimga degan san'ati bor. Bilasiz, she'rim san, yaxshisan, boqqa kirsang gullar sharmanda deb boshlanadi. Shunda oxiri tugallangan. Saharda qon tupursam mayli, men majnunman, she'rim sen layli. Shu yerda men oddiygina deb o'ylamayman, men majnunman degan. Haqiqiy majnun bo'lgan bu she'riyatning majnuni, xalqining majnuni bu. Men Nodir opadan gaplashganimda Nodira Rashidova bilan. Men aytdim, Nodir opa, shunday gaplar yuradi, restoranlarga kirib, ichib, to'polon qilib, butun lyustralarni sindirib va pulim taqin to'lab chiqib ketar ekan desam, Nodir opa qiziq bir gap aytdi. Nega uni o'zga? Shunday kirganda qarasa, ruscha boshqa xalqlarning qo'shig'i. Nega o'zbekcha aytilmaydi? Shundan isyon qilar ekan-da. Uni o'zi boyagi bish aytamanki, bu shunday bir jumbishli, shunday bir jununga ega odam bo'lganda, o'sha she'riyatni, o'shani mahsul va uning o'limi ham bunaqa nima deydi, bir taqdir, bir qonli taqdir deyish mumkin. Bir azobli, fojiali taqdir ham o'sha xarakteridan, o'shaning ichki tug'yonidan kelib chiqadi. Usmon Nosirning hayoti to'g'risida, Usmon Nosirning ijodi to'g'risida gap ketganda, albatta ko'zimiz oldiga inqilob bir inson gavdalanadi. U ham bo'lsa xalqimizning mehr muhabbatiga sazovor bo'lgan. Mana bu yil Usmon Nosirning 110 yillik tavalludini nishonlash arafasida turgan ekanmiz. Biz Usmon Nosirning ijodiga bundan avval ham teatrimiz jamoasi Nodira Rashidovaning asarini qo'lga olib turib, keyin teatr shinavandalariga ana shu buyuk insonning hayot to'g'risidagi spektaklni namoyish qilganimizda ko'zim oldiga Usmon Nosirni gavdalantiradigan hozir teatrimizda juda ham bir katta yo'qotish bo'lgan Patxilla Mas'udov gavdalangan. Patxilla Mas'udov ijrosidagi Usmon Nosir xalqimizni esida qoldi. Mana 110 yillik tavallud arafasida biz yana mana shu asarga qo'l urdik. Chunki Usmon Nosirni ijodi bu qaynab turgan buloq, uning asarlarini o'qigan sari ma'naviyatimizga bo'lgan o'zbek xalqining milliy ozodlik uchun kurashini aks ettirgan ulug' shoirlarimizdan biri. Seni bir payt men darbadar deganman. Darbadarlik bahriga bu kun o'zim tushibman.
tabiatning seni bir jinni bolasi deb bilganman. Hayhot. Bu jinnilikning zahrin bugun o'zim nishibman. Oh, qo'llarim qalamni tushlarida ko'rarlar. Yurakda bor alamni mushtlariga tuyarlar. Qalbim shirining bolin tushda yalab tuyarlar. Usmon Nasr to'g'risida spektakl yaratishni o'zi ma'lumki ijodkor uchun juda katta bir imtihon. Chunki Usmon Nasrni ijodi, Usmon Nasrni yaratgan asarlari bu xalqimizni durdona bir boyligi. Usmon Nasr o'zini asarlarida erk kuchi sifatida, ozodlik kuchi sifatida xalqimizni ozodlikka chorlagan. Albatta, qatag'on davrlarda xalqimiz juda katta bir yo'qotishlarga uchradi. Unda katta-katta ajoyib ulug' shoir yozuvchilarimizni biz yo'qotdik. Shular qatorida Usmon Nasr. Usmon Nasrga o'xshagan iste'dod sohiblarini bu ularni iste'dodi Xudodan, Allohdan, ilohiy iste'dod deyishadi. Mana shu ilohiy iste'dod sohibi bo'lgan. Mana shu ilohiy iste'dod sohibi afsuski bir tomondan o'zi shu iste'dodidan to'la foydalanmasdan hatto maishatga boshlasiga ko'proq vaqtini ajratgan. Keyin ikkinchi tomondan endi ijodi to'lishi bo'lgan paytda uni sovet davlatini qatag'on ziyorati o'zini qirlovga tortdi. O'zbek xalqini, o'zbek adabiyotini, Usmon Nasrdek zabardast shoirni. Bundan keyin ham adabiyotimiz xazinasi bo'yicha asarlarni yoritishiga imkon bermadi. Biz adabiyotshunos sifatida bizni davrimizda bizdan sal oldinroq o'zbek adabiyotiga kirib kelgan, adabiyotimiz beshigini tebratgan Abduqodirlarni, Cho'lponlarni, Fitratlarni hayotini, ijodini o'rganganimizda ular qatag'on tufayli, mustamlakachilik tufayli yozishi mumkin bo'lgan buyuk asarlarni yozmasdan ketdi. Bu qatag'on siyosati, mustamlakachilik siyosati faqat ularni o'ldiribgina qolmasdan o'zini yozishi mumkin bo'lgan asarlarni ham o'zbek adabiyotini yangi buyuk asarlardan iborat xazinaga aylanishiga juda katta zarar yetkazdi. Mana shularni inobatga olib odam o'shalarni xotirasidan avvallashtirgan badiiy asarlar bo'lishini, kinofilmlar yaratilishini, sahna asarlari, romanlar, she'rlar bo'lishini xohlaydi. Yangi-yangi avlodlar paydo bo'lib boradi. Bu avlodlarni hammasi ham Abduqodirga o'xshagan, Usmon Nasrga o'xshagan, Oybekka o'xshagan. Biz katta hurmat bilan nomlarini tilga oladigan odamlarni u qadar bilishmaydi. 3-4 yildan keyin yana Usmon Nasrni qaysi bir tavallud sanasi bo'lar. Hech qachon bitmas o'zbekni yuragidagi bir yara, o'zbekni bir bag'ridagi bir dog' Usmon Nasr. Shu yana to'g'ri aytdingizki, bu bugungi yoshlarimizga, bugungi kelayotgan ijodkorlarga juda katta maktab, ibrat maktabi. Ya'ni iste'dodni, demak, vaqtida ishlatish ham kerak ekanda, imkon qadar ko'proq ishlatish kerak ekan. Iste'dod qancha ishlatilsa, xuddi dehqonning ketmoniga o'xshab shuncha yaraqlar ekan. Agar tashab qo'yilsa, ilhom kelganda yozaman deydigan bo'lsa, bu narsadan anaqa kemas chiqmas ekan. Men buni Usmon Nasrni shu ana tarjimalarini ham o'qib solishtirib o'qib ko'rganimda qoyil qoldimki, u original asarda ko'zda tutilgan narsani bu chuqurroq his qilyapti-da. Demon to'g'risida gapi bor, demon bu shayton emas bu deydi. Qani? Shayton degan so'z o'zbekchada sal yumshoqroq eshitiladi-yu, bu shayton qiz degan gap ham bor. Shayton yo'ldan urdi degan yengilgina gap ham bor, lekin demon bu shayton emas-da. Buni his qilganini qarang buni. O'sha paytda 22 yoshar bola bo'lganmi? Mana shu tomonlarni o'ylab turib, umuman uni bardoshini, uni hayotini o'ylab turib aytamanki, har qanday inson, endi biz shukrona desak boshqacha tushunishadi. Tinch o'tgan kuniga, o'zini osoyishtaligiga shukrona qilish bilan birga shundan foydalanib mehnat ham qilish kerak ekanda. Mana shu xulosalarga olib keladi bizni. Agar uni shoir sifatida, yozuvchi sifatida obrazni yaratmoqchi bo'lsangiz, ular yosh halok bo'lib ketgani uchun
материал yetmay qoladi. Endi u tomonga ham e'tibor beradigan bo'lsa, u qamoqqa borib, lagerga borib, u yerda azob uqubatlarni kechirishi o'zi bir boshqa asar. Yani uni alohida qilib yozsangiz ham, Usmon Nosirov to'laqonli obraz chiqmaydi. Menga siz asaringizni yuqori tomon shundan iborat bo'ldiki, Usmon Nosirov bir tomondan Usmon Nosirovni ijodkor sifatida, inson sifatida hayotiga paytida. Ikkinchi tomondan jazolarni qo'liga tushgan paytdagi. Hammasi shunday chiroyli ulagansizki, tergovchi bilan gaplashgan paytda, bahs bo'lib turgan paytda, bu tergovchi g'alaba qozonib bahsda, bu Usmon Nosirov g'alaba qozonib turgan paytda, ham tuzumni mohiyati ochilib ketadi. Biz yashagan, biz ulug'lar, sherlar boshlagan musabbi tuzumni mohiyati ochilib ketadi. Ham Usmon Nosirovni g'ijdan sifatida, shoir sifatida, o'zini e'tiqodiga xiyonat qilmagan inson sifatida obrazi gavdalanadi. Mana shu sahnalar menga nihoyatda qarshilik soldi. Keyin ikkinchi narsa biz ko'pincha o'sha tergovchilarni ahmoq, millatchilik yuzi ko'rinib turgan odamlarni bilamiz. Siz nihoyatda bir shu yangi tergovchi obrazini olib kirgansiz. Bular chindan o'zbek xalqini yomon ko'radi. Usmon Nosirov bo'lsa, iste'dod egalari undan battar yomon ko'radi. Bularga qolsa, o'zbek xalqini qirib tashlasa. Naim Karimov olib borgan tadqiqotlarda aytilishicha, oxirigacha ijodiga sadoqat bilan qolgan. Birgina bir she'rlari bor, Tutqun bulbulcha degan. Aynan shu tutqun degan so'zi uni erkinlikdan kesilganligi va aytgan so'zini zamirida ham faqat shu millatni ravnaqini ko'rgani, huquq bo'lishini, ozod bo'lishini istagani, she'riyatiga sadoqati, ijodiga sadoqati masalalarini ilk bosqichda yuqori ko'targani bizga ayon bo'ladi. Usmon Nosirov mana shu ijodkorlar bilan birga o'z davridagi nozik masalalarni ayta olgan edi. Qaltis masalalarda ham, boshqada ham u hech qachon chekinmagandi. Balki shuning uchun bo'lsa kerak, boshiga qora kunlar tushganda ham, boshqa qilganda ham u o'zini maslagidan ortga qaytmaydi. Ortga qaytmagani bois ham 44-yili o'sha uzoq o'lkalarda vafot etadi. Yoki nazami bir asarlari bor, shoirni to'yi degan, keyinchalik bu asar yozilganda juda ko'p prototiplarga ko'z tushadi va ularda mana shu insonlarni umumlashma obrazi deb tasavvur qilamiz. Chunki o'z davridan keyin ularni nomi oqlanishi, asarlarini qayta nashr qilinishi, shaxsiyatiga bo'lgan qiziqishlar, shular asnosida erkin nazm asar yaratadi va o'sha tuzumdagi ayrim xatoliklar, e'tiborsizliklar, loqaytliklar tufayli millatni asl o'g'lonlari boshiga kelgan kunlarni badiiy gavdalantirishga harakat qiladi. Uni shu asarlarda uchraydigan Mahbuba xonimlar yoki Otash qalb shoirini hayotiga tahdid qilgan insonlarni makrxilalari, o'yinlari, boshqalarini tasvirlashga harakat qiladi. To'g'ri, bizda shunday nimalar bo'ladi, inson nimasi bilan tarixda qoladi? O'zining asarlari bilan. Usmon Nosirov vafot etsa-da, uning asarlari, tirik so'zlari keyingi avlod tomonidan doim mutolaa qilishiga ishonamiz. Usmon Nosirov haqida bir drama yozdim va bu dramada bir drama qahramonlari Usmon Nosirovni otgan Usmon Nosirovni sotgan va uni chaquvga olib borgan ijodkorlarni hech qachon o'lmaydigan qilib tasvirladim. Ya'ni ular otsa ham o'lmaydi, davrlar o'zgarsa ham o'lmaydi va bugun ham odamlar orasida yurgan qilib tasvirladim. O'sha talabalik paytida bir kunda yozgandim. Mana bugun yaqinda mana shu sahnalashtirilmoqda. Bu boya aytgan bugun mana atrofdagi jarayonlar millatning erk va ozodligi naqadar ulug' ekanligini, bu erkinlik va ozodligini himoya qilib turadigan tug'onlar bu avvalo mana shu millatning shaxslari. Ular ustunlar bo'lib turadi-da millatni. Shu ustunlar ortiga minglab insonlar panalaydi, minglab insonlar ular orqali yashab qoladi, vatanni himoya qiladi. Biz mana shu ustunlarni himoya qilishimizni, mana shu ustunlarni asashimiz kerak deb o'ylayman. Usmon Nosirov ham mana shu millatimizning bir ustuni o'laroq bugun
uni ijodini o'rganish va targ'ib qilish va bu aytganingizdek zamon bugungi davrning Usmon Nosirlari chiqishi uchun juda katta juda muhim. Ko'pgina bugungi she'riyat she'rlarni o'qib Usmon Nosirdek quyma, Usmon Nosirdek betakror tasvirlar, shijoat, ohang, bir go'zallikni hamma-hammada ham ko'rolmaysiz, deyarli yo'q. 1937-yilning 27-yanvar kuni respublika jamoatchiligi yosh shoirning 10 yillik ijodini keng nishonlagan. Oradan yarim yil o'tgach, yozuvchilar uyushmasida majlis uyushtirilib, shoirning xulq-atvorini ko'rib chiqish masalasi ko'tarilgan. Majlisdan 2 kun o'tgach, hibsga olinadi. Bu voqea 1937-yilning 13-iyulida bo'lib o'tgan edi. Usmon Nosir xalq dushmani tamg'asi bilan surgun qilinadi. Endi uni Zlatoust qamog'i, Vladivostok, Magadan, Marinsk lagerlari kutardi. Usmon Nosir yozuvchilar uyushmasida muhokamasi bo'lganda, o'zidan shu paytgacha uni yoqlab ovoz berganlar, qo'llab-quvvatlaganlar, sen iste'dodlisan, o'zbek jamiyatini Lermontovsan, shuncha yosh bo'lib shuncha ijod qilib qo'yding degan gaplarni aytganda, umuman teskari manzarani ko'radi. Bu yerda uni hamma haqorat qiladi, hamma uni yomon xulqini, hatto o'sha o'rtoq Stalinni tanqid qilgani, umuman o'sha gaplarni aytishga aytadi yuziga. Va bir yosh shoirni, bir o'zbekning, bir o'zbek xalqining bir shaxs bo'laroq katta bir qahramon ijodkorlardan birini o'sha yerda birinchi bo'lib yozuvchilar maf qiladi. Birinchi bo'lib ijodkorni ijodkorlar qo'madi desak ham bo'ladi. Bu juda achinarli hol. 37-yillarda qamalib, 38-yillarda otilardi cho'lponlar bilan. Deyarli unga bir tayinli yuk bosadigan aybni o'zi topa olmadi. O'sha paytda uchlik sudi uchun Usmon Nosirga ayb topish muammo emas edi. Ayb topish mumkin edi, lekin shunga ham topa olmagan ular. Shuning uchun 10 yillik qamoq berilgan. Bu yoshligi balki hisobga olingandi. Lekin o'sha joyda tinimsiz Stalinga xat yoza boshladi. Urush yillarining boshlarida ham Stalinga xat borgandan so'ng bir tasodifan uni xati juda ko'p xatlar kirib bormasdi, o'sha ko'p xatlar o'sha o'zidagi hislar bilan birga yonib ketardi, ya'ni arxivlarga tashlanardi. Tasodifan o'sha Usmon Nosirning xati o'sha Stalinning tepa organi tomonidan ko'rib chiqiladi va ko'rib chiqilgandan so'ng o'rganish uchun O'zbekistonga yuboriladi. Ya'ni bu haqiqatdan shunaqami? Mana qanday baho berasizlar O'zbekistonga yuborilganda, bu O'zbekistondan juda bir sharmandali javob keladi. Bu ham yozuvchi shoirlar Usmon Nosir haqiqatdan shunday odamligini, ya'ni xalq dushmani ekanligini ta'kidlaydi. Bu o'zidan ikkinchi marta Usmon Nosirni ko'mish edi, tiriklayin ikkinchi marta ko'mish edi, bu ham ijodkorlar. Afsuski, o'sha qo'shtirnoq ichida ijodkorlarning ijodi mahsul bo'ldi. Adag'on qurboni bo'lishining ham o'ziga xos bo'lgan sabablaridan bittasi uning juda katta iste'dod ekanligida, mana shunday chaqmoqdek o'zbek she'riyatiga kirib kelib, o'zining o'rniga ega bo'lishi bilan. Chunki o'sha davrda juda ko'p yoshlarimiz ham Usmon Nosir she'riyatini zavq-shavq bilan o'qishgan, uning she'rlarini yoddan aytib yurishgan, umuman adabiy jarayonda ham o'ziga xos bo'lgan o'sha ovozga ega bo'lgan, o'ziga xos bo'lgan voqea bo'lgan. Mana shuning ham ta'siri bor. Bundan tashqari o'sha ishlatgan timsollar, masalan, she'rim men Majnunman, she'rim sen Layli degan misralarning o'zida ham o'sha davr nuqtai nazaridan qarasak, she'riyatda baho berishlari juda qiziq bo'lganda, mana masalan, nega Majnunlik haqida gapiradi? Sovet shoiri Majnun bo'lishi mumkinmi? Va qazo-qazo degan ayblovlar ham bo'lgan. Bundan tashqari o'sha Mehrim she'riga kirgan bir qator she'rlardan badminlik, tushkunlik mohiyati bor, so'ra g'oyasiga voz kelmaydigan jihatlar bor degan ayblovlarni ham qo'yishga o'sha paytda. Mana shunday ayrim o'sha davrning mafkuraviy yondashuvlari, ayrim ijodkor o'zi sapdoshlari yoki boshqa o'sha maxsus tashkilotlarning
ayblovlari Usmon Nosirning ham qatardan qurbari bo'lishiga olib keldi. Men o'ylaymanki, u qamoqda ham tinimsiz ijod qildi, ya'ni yozdi, lekin qog'ozlar muammosi, uni saqlanish muammosi juda ayanchli ahvolda. Balki keyinchalik kimdir uni bir saqlab qolgandi. Biz o'sha Usmon Nosir yashagan, uning oxirgi o'tgan joylarini deyarli tadqiq etmaganmiz. O'sha joyning oid arxivlarini, umuman Moskva va boshqa Magadan joylashgan guberniyalarni, viloyatlarni arxivlarini hali jiddiy o'rganmaganmiz. Balki o'sha keyingi yillarda, oxirgi yillarda yozgan asarlari chiqishi mumkin. O'sha yerda ko'p narsa ochilishi mumkin deb o'ylayman. Lekin u umrini oxirgacha, ya'ni u yashash uchun va qaytish uchun bu yerdagi onasi va yaqinlari uchun, singillari uchun qaytishni istardi va hech qachon men uni erta o'tib ketishni, ijodi shu bilan yakun topishni istamagan deb o'ylayman. 1956-yil sentyabr oyining oxirlarida Xolambibi Masodiqova nomiga xat keldi. Grajdanka Masodiqova Xolambibiga: "Sizga shuni ma'lum qilamanki, o'g'lingiz Nosirov Usmonning ishi tekshirib chiqildi. O'g'lingiz asossiz hukm qilinganligi aniqlandi. Arizangiz hamda Nosirov Usmonning jinoyat ishi 1956-yil 3-sentyabr kuni o'tkazilgan tekshiruv materiallari asosida avvalgi hukmni bekor qilish va o'g'lingizni batamom oqlash uchun bosh harbiy prokuror nomiga jo'natildi. Qaror haqida bosh harbiy prokuror sizga ma'lum qiladi." Turkuvo prokurorining o'rinbosari yustitsiya podpolkovniki Pastushenko: "Xolambibi ayaning ko'p yillar zardobga to'lib yotgan yuragida umid uchquni paydo bo'ldi. Demak, Usmonxon tirik. Bironta xatda uning vafoti haqida hech qanday gap-so'z yo'q axir. Aya bu gaplarni tovush chiqarib aytishga qo'rqar. Go'yo bu so'zlar aytilsa, umidi barbod bo'lishi mumkindek. Shu umid onaning hayotiga biroz bo'lsa-da nur olib kirgandek edi. Biroq 1957-yilning aprel oyida kelgan xat uni qulatdi. 1937-yilning quyuni uning bag'ridan bir yo'la 3 farzandini, Usmonni, kiyovi O'zbekiston Kompartiyasi markaz qo'mining sekretari Nuriddin O'lmasboyevni, 23 yoshida vafot etgan qizi Ravzaxonni yulib ketdi. Lekin birgina ilinch, Usmonning tirikligiga bo'lgan ishonch onaga darmon, dalda edi. Xat bu ishonchni ham tilka pora qildi. Bular 5 o'g'il ukalari bo'lgan, 3 singillari bo'lgan opa-dadamni. Ana eng katta akalarini nevaralari mana turmush o'rtog'im. Opa-dadamni katta akalarini nevaralari bular. Shunaqa o'sha men aytmoqchimanki, mana bunaqa bo'lgan. Jips bo'lganda shu Usmon Nosir tufayli, buvim tufayli, Nosir hoji opa-dadam tufayli hammalarini yuraklari mehrga to'la bo'lgan. Shuning uchun ham dadam Usmon Nosirni eng suyukli shogirdi bo'lib 14 yoshdan Usmon Nosirdan bir qadam siljimaganlarda, bir qadam Usmon Nosir ramziy qabr Chig'atoyga qo'yilayotganda hamma yozuvchilar yig'ilgan 88-yil edi. Dod devordilar dadam. Hamma yozuvchilar, Odil Yoqubov turib turdilar, hammasi turishibdi-da. Dadamga qarab hammasi ko'ngrab yig'lab borishgan. Chunki dadam aytdilar, Usmon men uchun endi o'ldi, dedilar. Men etdan olib kelgan turpog'imni qutiga solib, oppoq ro'mollarga o'rab, mana bunaq qilib nimaga lahatga qo'yayotganda dadam chidolmadilar. Usmon Nosir o'sha boshini toshga urib, o'sha kameralarda u bilan Usmon Nosirni mana shu KGB idorasining podvalida boshini toshga urib baqirganlarni eshitgan odamlar bor. Devorlardagi qonlarni ko'rgan odamlar bor. U tinimsiz o'ziga aziyat bergan. Ya'ni bir cho'l qoplonini olaylik. Cho'l qoplonini qafasga saqlasak, o'zini qanday uradi? Toshga o'zini nima latiyatganini ham bilmaydi. Uzoq vaqt uradi, uzoq vaqt baqiradi, qichqiradi.
Bunu bo'ysunishni iloji yo'q. Usmon Nosir ham xuddi shunday bo'ysunmadi va oxirgacha qarang, men dramamda shunday dramam shunday qildimki, dramada shunday yozdimki, Usmon Nosir bilan bog'liq barcha voqealar musxonada bo'ladi. Ya'ni Usmon Nosir o'sha paytda ham Magadanda ham o'zi sovuq joy, lekin o'zi jazolash koloniyasi, jazolash bo'lmasi, musxona bo'lgan. Musxonani osib qo'yishgan. Ana shu musxonada kechadi. Ya'ni jamiyat muzlagandi. Ziyolilar muzlagan. Uni himoya qilish kerak bo'lgan. Ey xalqim, sen adabiyotchilar, shoirlar xalq uchun yozadi. Nima uchun yozadi? Xalqni himoya qilishga ishonib yozadi. Xalqning dardini xalqdan umid qilib yozadi. Ya'ni xalq uni himoya qiladi bir kun degan maqsad. Lekin biz xalqimiz o'z ustozlarini himoya qilish bo'yicha juda achinarli tarixga ega. Mashrab osilganda qayerda eding? Usmon Nosir otilganda qayerda eding? O'zida mana shu satrlar bekorga kelmagan shoirlarimizda. Usmon Nosir she'riyatining guldozlaridan biri, o'sha 4ta 5ta haqiqiy buyuk she'r bo'ladigan bo'lsa, Nilvariyni aytish kerak. Nilvariy juda ham dahshatli, katta kuchga ega bo'lgan she'r. Buni bir necha yillar oldin ustozimiz O'zbekiston qahramoni Ibrohim G'afurov domla shu Shakespeare anovlariga yo'q. Rim Nilo Rim fojiasiga Shakespeareni devocha deb atagan. Mana shu gapni ko'p takrorlayman, yaxshi ko'raman. Haqiqatan ham mana shu she'r haqida bitta formulaviy aniqlik bilan Ibrohimga aytganlar. Nil va Rim fojiasiga Shakespeareni devocha. Endi bu she'r haqida agar sal kengroq gapiradigan bo'lsak, bu she'r ma'lum ma'noda javobiy she'r. O'sha o'zbek adabiyotda mana shunday so'z juda urf bo'lmagan javobiy, ya'ni qaysidir oldin yozilgan asarlarga javob tariqatyapti. Javobi birinchi javob Usmon Nosirga yaqin birinchi javob, demak, buyuk rus shoiri Mixail Lermontovning o'layotgan Gladiator degan she'ri bor. Shu she'r shu anonda yozilgan bu. Lekin Lermontovni o'zan buyuk ingliz shoiri Byronning Child Garland degan dostonining ichidagi bitta bandiga uni yozgan, javob yozgan u kishi. Men uni shuncha o'ylab qo'yganman, demak, Byron Lermontov Usmon Nosir degan bir maqola shu 3ta she'rni solishtirib. Rim ustida shamsiyadik tumanli osmon. Katta sirkda sig'ishmasdan qaynar olomon. Odam bilan hayvon o'yin ko'rsatar emish, ham berdi odam bilan hayvon demak. Odam bilan hayvon o'yin ko'rsatar emish. Bunday qiliq bizning uchun qandayin erish, tishlarini irjaytirib bo'kirgan yo'lbars to'rt tarafga tashlanadi. Talpinib lars lars och ko'zlari qonga to'lgan sakrab o'ynaydi. O bechora qoch, u seni tirik qo'ymaydi. Ana, ana tirnog'ini nishlab kelar u. Changal soldi, xalq o'rnidan birdan turdi-du, chapak chaldi. Ey ahmoq Rim, dahshatli gap. O'lim kutgan jinni teatri. Tasavvur qiling, o'sha bu gap bu 35-yilda yozilgan asar. Tasavvur qiling, bu Usmon Nosirni shunday o'ylaysizki, demak, u boshini kundagi qo'ygan odamlar. A bu Rim haqida o'tib ketgan 2000 yillik gap. U nega buni yozyapti? Chunki Sovet totalitar tuzumida 25-yillardan boshlab sudlar boshlanayotgan, o'zini boyagi bir palatlar partiyani KPSSni boshqargan, mamlakatni boshqargan odamlarni hammasini qafasga solib, maxsus sud qilib ulardan jarayonlar o'tayotgan bo'lgan. Shunga ishora qarang, ey ahmoq Rim, sevinma qonga deb. Nega qonga sevinasan? Bundan boshqa qo'rlik bormi oxir insonga? Mana shularni hammasini endi bu she'rda aytdim-ku, buni ichi bu bitta bandi hali. Buni ichida Nilga bag'ishlangan, unga bag'ishlangan qancha anovlar bor. Masalan, eng menga yoqqan boya aytdim, yoshligimdan kelajagim obidasini qurgan insonman. O'sha jonman, o'sha qonman va o'sha shonman degan. Yana o'zing yaxshisan. Boqqa kirsang gullar sharmanda. Bir men emas,
hayot shaxsisan, jonim kabi yashaysan menda. Yuragimning dardi naqshsan, qilolmayman seni hech kanda. O't bo'lurmi ishqi yo'q tanda. Dardim sanki shirin. Sen orada paydo bo'lding-da, geyni bilan o'rtoq tutindim. Lermontovdan ko'mak o'tindim. Butun umrim sening bo'yningda. Saharda qon tupursam mayli. Men majnunman. Shirin, sen Layli. Ular tarix buni o'chirib yuboradi deb o'ylagan. Lekin biz tarix ham o'chirmadi, ular o'zi ham o'chmadi va bugun biz uni hammasini bilamiz. Kimlar sotgan, kimlar mamlakatni mana shu botqoqqa boqtirishga xizmat qilgan. Agar bo'ya aytganimdek, eng katta bir sabablardan biri o'zidan bu yerda Usmon Nosirning yoniq iste'dod egasi ekanligi. Agar Usmon Nosir iste'dodsiz bo'lganligida, u bemalol 80-90 yoshga kirgan bo'lishi mumkin edi, agar Xudo uni bergan bo'lsa. Agar iste'dodli odamlarni biz jamiyatdan quvg'indi, bir oq qirg'iga aylantirib qo'ydik va o'zidan keyinchalik unga haykal qo'yib, o'zidan ma'ruzalar o'qidik, gullar qo'ydik poyiga. Bu men o'ylaymanki, guvohida bular ochiqcha aytilishi kerak, toki bu davom etmasligi uchun. Bu millatimizdan doim iste'dodlar chiqib kelaveradi va bu biz uni asrab qolish uchun va dars bo'lishi uchun bular qaysi ma'noda biz ularni ochiqcha shafqatsizlarcha tarix bilan ochish kerak deb o'ylayman. Usmon Nosir faqat she'riyati bilan emas, balki dramatik asarlari bilan ham o'sha davrga o'ziga xos bo'lgan baho bergan jihatlari bor. Men bitta o'rinni keltirib ketmoqchiman. Masalan, Atlas dramasida Atlas bilan Orzumand o'rtasidagi munosabatning yakuni sifatida, endi boshqa tahlillarga berilmasak ham yakuniy qismini bir eslashimiz kerak. Masalan, Atlasni o'sha Nozim degan dasi aldab ketgandan keyin u qaytib keladi Orzumand oldiga. Atlas mana shu paytda professor, rus millatiga mansub bo'lgan professor aytadi: "Mana haqqisa u sevgi" deydi. "Mana bularning yoshlari, bular kelajagimiz bizning" deydi. Shunda Orzumand aytadiki, boyagi Nozimda bo'lgan bolani tug'ilsa, o'g'il bo'lsa Reva, qiz bo'lsa Lyusiya qo'yaman deydi. Va buni professor olqishlaydi. Mana shu jarayonlar 30-yinchi yillar hayotining aytaylik hayotiga nisbatan bir kinoya, parodiyaga o'xshab tuyuladi, fosh qiluvchi kinoyaga o'xshab tuyuladi o'sha 30-yinchi yillarda. Chunki o'sha paytlarda qizil to'ylar bo'lib, adabiyotimizga ham kirib kelib, o'shaligi kolxozchilar stollarda o'tirib, yigit qizlar aralashib, to'ylar zamonaviy to'y deb nima qilayotgan, milliy o'zligimizda ma'lum darajada chekinish holatlari bo'layapti deb aytadi. Tug'iladigan farzandning rus millatida bo'ladi nimasini, nomini rus millatida qo'yamiz deyishning o'zida ham qandaydir bir o'sha davrga achchiq bir kinoya borligidek bo'lib tuyuladi. Bu shaxsiy fikrim albatta, lekin mana shu ham o'ziga xos bo'lgan davrni fojiasini ochishga qaratilgan deb o'ylayman. Usmon Nosir tabiatida, fe'lida she'rga oshiqlik mana shu she'rlarni jonli, tabiiy, ta'sirli o'qishlari deydi. Qaysi davrga kirsa ham Usmon Nosir bilan hech kim zerikmagan. U bemalol turib, jo'shib mana shu she'rlarni o'qibgina qolmay, ular zamiridagi hissiyotlarni ham kitobxonga, o'quvchiga yetkazishga muvaffaq bo'lgan. Usmon Nosir Moskvada paytida Pushkin, Lermontov, Yesenin ijodiga alohida qiziqadi. Pushkin asaridan Bog'chasaroy fontani, Lermontovning Demon asarlarini o'zbekchaga tarjima qiladi. Bu Usmon Nosirni nafaqat shoirlik, balki tarjimonlik salohiyatidan ham darak beradi. Tarjimon degani so'zni erkin emas, balki mana shu muallifning ruhiyatiga kirish, ijodiga kirish, shu asarlarni zamiridagi ma'no mohiyatini yetkazib berish edi. Usmon Nosir yosh bo'lsa-da, shu narsani zimmasiga oladi va uni chiroyli qilib bajaradi. Keyingi tahsili davomida Samarqandda tahsil oladi va bu tahsil davomida ustozlarni fe'lini, atvorini, ularning mahoratini o'rganibgina qolmay, bu davrlarga erkin kira boshlaydi. Biz Usmon Nosir shaxsiyatini cho'lpon shaxsiyatsiz, Abdulla Qodir shaxsiyatsiz tasavvur qila olmaymiz. Boisi bu millat farzandlari o'sha davrda eng qaltis damlarda ham vatan uchun, millat ozodligi uchun, ma'rifat uchun kurashgan,
dadil o'z so'zini ayta olgan insonlar edi. Usmon Nosirning o'zbek she'riyatida, o'zbek adabiyotidagi eng katta xizmatlaridan biri rus adabiyotining ikkita go'zal buyuk asarini o'zbek tiliga qoyil maqom qilib, haqiqiy o'zbek uni tarjima deb atalmaydi. Haqiqiy o'zbek adabiyotini mulkiga aylantirdi. Birinchisi, demak, rusning buyuk shoiri Aleksandr Sergeyevich Pushkinning Bog'cha saroy fontani dostonini tarjima qildi. U ham bekorga tarjima, u ham Qrimga bag'ishlangan, Qrimdagi hodisalar. Chunki Qrim kechagina mustaqil Qrim xonligi bo'lgan. O'zimizni turkiy xalqlar vakillari. O'shanga bag'ish. Ikkinchisi, demak, Mikhail Yuriyevich Lermontovdi. Demak, Demon, Iblis dostonini o'zbek tiliga o'zgargan va har bir tarjima hozirgacha o'zbek she'riyatini, o'zbek tarjima she'riyatining gultoji sifatida turadi. Har qanday bironta katta ishga qo'l urgan o'zbek shoiri, tarjimaga qo'l urgan shoiri bularni chetlab o'tishi mumkin emas. Bugungi kun kitobxona uchun ham Usmon Nosir juda kerak. Turli xil aytaylik murakkab yo'nalishdagi she'riyatimiz ham bor. Ularni o'qiyotgan kitobxonlarimiz bizning ajdodlarimiz, avlodlarimizning she'rlarida yaqin o'tmishdagi ijodkorlarimizning she'rlaridagi tuyg'ular qanaqa? Ularning kechilmalari nimadan iborat? Ularning dardlari nima deydi? Buni solishtirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Masalan, Usmon Nosir she'riyatining asosida ham shaxs erki bosh masala. O'sha monolog she'rida bir misralar bor. Ki odamning o'zini emas, o'sha qalbini ham davr xarob qilsa, bunga qanday chidash mumkin? Men umrim yetmas ehtimol o'lib ketarman dedi, lekin men mana shu suyandiq boshladim dedi. Demak, mana shu tipdagi she'rlari bilan Usmon Nosir o'zining davriga bir haligi xulosa beryapti. Odamning o'zini emas, uning qalbini ham o'sha tutqin qiladigan, qalbini ham bo'g'ib oladigan davrga chidab bo'ladimi degan bir fikrlarda aytayaptiki, mana bunday tuyg'ular bilan tanishgan kitobxon aytaylik bugungi kunimizda o'sha insonning qalbi qanchalik erkin ekanligini, inson aytaylik bugungi kunda o'zining qalbiga o'zi hukmron ekanligini, buning asosiy sababi mana shu bizning mustaqilligimiz bilan bog'liq ekanligini qalban his qiladi va bugungi shoirlarimizning she'rlari bilan qiyoslash imkoniyatiga bo'ladi. Bugungi shoirlarimiz qalbi qanaqa? Ular o'zining qalbidagi tuyg'ularni qanday ishor qilyapti? Qanday poetik vositalardan foydalanyapti? Ular bilan solishtirish imkoniyati bo'ldi va solishtirish orqali Usmon Nosir she'riyatini ham aytaylik, bugungi she'riyatimizdan ham yuksakroq bo'lgan, o'ziga xos bo'lgan jihatlari bor ekanligini ham e'tirof etish mumkin. 1940-yilning 20-avgustida Usmon Nosir Magadandan Stalinning nomiga ariza yozishga jur'at qilib, unda o'z ishini ko'rib chiqishlarini so'raydi. Xalq otasiga qamoqda o'tirib ham she'riy roman, 3 ta sahna asari va bir qator she'rlari yozgani haqida xabar beradi. Men hali yoshman va g'ayratga to'laman. Xalqning farovonligi uchun ijod qilishim kerak. Men aybsizman deya qayd etgan edi shoir. Ushbu arizani Stalin ko'rgan. O'zbekiston hukumatiga Usmon Nosirning arizasini ko'rib chiqishini buyuradi. 1944-yilning oxirlariga kelib, hay'at guruhi tuzilib, unda professor Barovkov, shoir Maqsud Shayxzoda va o'sha vaqtda Qizil O'zbekiston gazetasining bosh muharriri Siddiq Rajabovlar bo'lgan. Hay'at Usmon Nosirni aybsiz bilib, uni oqlashadi. Afsuski, shoir bu vaqtga kelib olamdan ko'z yumgandi. U 1944-yilning 9-mart kuni vafot etadi. 15-mart kuni Suslov qishlog'i, hozirgi Pervomayskaya qabristoniga dafn etiladi. Kemerovsk viloyatida siyosiy mahkum qilinganlarning sobiq qabristoni o'rnidagi keng dalada g'arbga yuzlanayotgan yagona haykal qad rostlab turibdi. U yerda Usmon Nosir so'nggi nafasigacha qaytishni istagan O'zbekiston nomli ona vatani joylashgan.